Assalomu alaykum qadrli teletomoshabinlar, sizlar bilan Intervyu Plus ko'rsatuvi orqali ko'rishib turibmiz. Ko'rsatuvimizning bugungi mehmoni Davlat soliq qo'mitasi huzuridagi Kadastr agentligi Buxoro viloyati boshqarmasi Yer va Kadastr nazorati bo'limi boshlig'i Abdukarim Toirov. Assalomu alaykum. Bugun biz ko'rsatuvimizda so'nggi yillarda kadastr sohasidagi islohotlar, qabul qilingan qarorlar va qonunchilikdagi o'zgarishlar haqida suhbatlashamiz. Abdukarim aka, mana so'nggi yillarda barcha sohalarda bo'lgani kabi kadastr sohasida ham bir qancha o'zgarishlar bo'lyapti. Yangi qonunlar, qarorlar ishlab chiqildi va kadastr agentligi tashkil etildi. Keling, shu haqida birinchi suhbatlashsak. Darhaqiqat, O'zbekiston Respublikasi prezidentining 2021-yil 7-sentyabrdagi yer hisobotini yuritish va kadastr sohasini tubdan takomillashtirish chora-tadbirlari to'g'risidagi 61-yil soni PF soni farmoniga binoan kadastr agentligi Davlat soliq qo'mitasi huzurida kadastr agentligi tashkil etildi. Bu kadastr agentligining ustuvor vazifalari belgilab berildi. Bu ustuvor vazifalardan biri o'sha bir qatorda oldingi vazifalarimizga bir qator yengillashtirishlar berildi. Ya'ni oldingi o'sha qishloq xo'jaligi yerlarini xatlovdan o'tkazish, qishloq xo'jaligi yer maydonlarini monitoring qilish, qishloq xo'jaligi ekinlarini joylashtirishga aloqador barcha vakolatlar qishloq xo'jaligi vazirligiga olib berilib, faqat o'sha kadastr davlat kadastr agentligiga yer uchastkasida bo'lgan huquqdor ro'yxatdan o'tkazish va davlat ro'yxatdan o'tkazishni tashkillashtirish, o'z boshimchalik egallagan yer maydonlarini oldini olishga qaratilgan samarali chora-tadbirlar ishlab chiqish va bu borada bir qancha o'ziga yarasha o'sha mas'ul idoralar aniq bilan birgalikda ishlash va o'sha bizga kerak bo'ladigan o'sha qonun qarorlar bilan bevosita ishlab fuqarolarga o'sha o'z boshimchalik egallash holatlarini oldini olishga qaratilgan chora-tadbirlarni qo'llash amaliyoti bizga berildi. Hozirda kadastr agentligini tomonidan bir qancha ishlar amalga oshirildi. Shu davlat ro'yxatidan o'tkazmagan fuqarolar yoki o'sha mansabdor shaxslarga nisbatan davlat ro'yxatidan o'tkazish kerakligi bo'yicha ogohlantirishlar berilib, bu borada anchagina ishlar samoqlashlar amalga oshirildi. O'z boshimchalik bilan egallagan holatlar bo'yicha ham bir qancha ishlar amalga oshirilib, fuqarolarga o'z boshimchalik egallash holatlarini oldini olish va chora-tadbirlari bo'yicha ancha rejaviy dasturlar ishlab chiqarildi. Shu qatorda hozir ham bu ishlar davom etmoqda. Bizni Buxoro viloyati teleradio kompaniyasiga ham ko'plab fuqarolardan murojaatlar kelib tushadi. Yer uchastkalarini qanday xususiylashtirsak bo'ladi, qanday hujjatlashtirsak bo'ladi degan savollar. Shunga ham oydinlik kiritsak. Darhaqiqat, yer uchastkalarini xususiylashtirish borasida ham prezidentimizning Vazirlar Mahkamasining 2021-yil 14-fevraldagi 71-sonli qarorida buni ochiq-oydin bildirib o'tilgan bu fikrlar. Qishloq xo'jaligida mo'ljallanmagan yer uchastkalarini xususiylashtirish tartibi chiqdi. O'sha tartib bo'yicha bu yerda egalik huquqi, doimiy egalik huquqi, meros qilib doimiy foydalanishga berilgan huquqlarni xususiylashtirish tartibi belgilab berildi. Bunda o'sha Vazirlar Mahkamasi qarorida tartibi ko'rsatilgan, 1-2 ilovalarda ko'rsatilgan kabi o'sha yerda xususiylashtiriladigan yer uchastkalarining bo'sh yer uchastkalarini fuqarolar, yuridik shaxslar yoki fuqarolar tomonidan davlat aktivlari yagona portaliga murojaat qilib, o'sha ro'yxatdan o'tib ariza topshirilgan holat bo'yicha bu kelishilgan tartibda kelishilgan idoralar bilan bu yer uchastkalari kelishgan holatda savdoga xususiylashtirish bo'yicha order beriladi. Yakuniga qadar order beriladi. Orderga nisbatan unga yerga bo'lgan yer uchastkasiga bo'lgan xususiylashtirish orderiga asosan unga huquq beriladi. Xususiylashtirish bu faqat qishloq xo'jaligida foydalanmaydigan yer uchastkasi ekanligini albatta ta'kidlab o'tish kerak. Qishloqda foydalanmaydigan yer uchastkasida o'sha shaharsozlik talablari qoidalariga binoan har tomonlam ko'rib chiqilib, ushbu yer maydon xususiylashtirish jarayonlarida bir nechta vakolatli idoralar tomonidan kelishilgan holat amalga oshiriladi. Mana yer ajratish tartibi tuman hokimlari vakolatidan olindi va yerlar auksion ochiq tanlov asosida ajratilmoqda. Shuni tartibi haqida ham ma'lumot bersangiz. Darhaqiqat, O'zbekiston Respublikasi prezidentining 62/43 farmoniga ko'ra 2021-yil 8-iyundagi farmonida bu yerda aniq yozib qo'yilganki, farmonda 2021-yil 1-avgustga qadar yerga bo'lgan yer berish tartibi tuman hokimi vakolatlaridan olinib, ushbu yer maydonlari hozirda 2021-yil 24-noyabrdagi 709-sonli Vazirlar Mahkamasi qaroriga ko'ra faqat yer uchastkalari ochiq tanlov asosida beriladigan qishloq xo'jaligiga mo'ljallangan yerlar ochiq tanlov va qishloqcha foydalanmaydigan yerlar maydonlar esa auksion orqali realizatsiya qilish yaqqol ko'rsatib o'tildi. Bunda 709-sonli Vazirlar Mahkamasi qarorida
Dehqon xo'jaliklariga yer berish tartibi o'sha Önsetoqdan 1 gektar, ya'ni madaniy zonadan Önsetoq cho'l hududlarida bo'lgan 1 gektarcha yer maydonlari ochiq tanlov asosida berilishi ko'rsatildi. Hozirda viloyatda bir qancha ishlar amalga oshirilib, dehqon xo'jaliklariga yer berish tartibi bo'yicha ancha ishlar amalga oshirildi. Hozirda har bir tuman shaharda dehqon xo'jalikka fuqarolar bemalol murojaat qilib, dehqon xo'jaliklari yuritish uchun Önsetoqdan 1 gektarcha bo'lgan yer maydonlarini ochiq tanlov asosida olishlari ko'rsatib o'tilgan. Bunda hozirdan o'sha nima davlat xizmatlari markazlariga, markazlariga borib arizalar topshiriladi va o'zlariga qo'yilgan kulishni oladilar va o'sha kulish olgandan keyin ro'yxatdan o'tgandan keyin bu jarayon ochiq tanlov asosida bo'lganligi uchun internet orqali bemalol o'ziga o'tirgan holatda telefon orqali internet orqali yerga egalik qilish, 10 yilgacha yerga egalik qilish huquqini bemalol olishlari mumkin. Shu o'rinda savol tug'iladi. Mana bugungi kunda tadbirkorlik qilish, chorvachilik bilan shug'ullanish yoki dehqonchilik qilish uchun ehtiyoji bo'lgan barcha fuqarolarimiz uchun barcha shart-sharoitlar yaratilgan va shu o'rinda ularning yagona ehtiyojlaridan biri bu yer. Qo'yish aynan tadbirkorlik uchun ajratiladigan yerlarda qanday imtiyozlar mavjud? Tadbirkorlik uchun ajratiladigan yer maydonlarida o'sha oldingi o'sha 2023-yilda vazir mahkamasi qarorida ochiq o'sha auksion orqali berilishi ko'rsatib o'tilganda, hozir bu 71-yilda qaror bilan auksion bir muddat to'xtatildi, yangi tartib bo'yicha ishlab chiqilmoqda va bu borada bir qancha ishlar amalga oshirildi. 71-yilda qarorida, vazir mahkamasi qarorida hozir oldin bitta o'sha auksionga chiqariladigan yerlar Davlat kadastrlar palatasi xodimlari tomonidan joy ko'rilardi, joy o'sha joy o'rganilib, o'sha joy auksionga chiqarish vakolatlari bor edi. Hozirda bu vakolat tuman arxitektur viloyat arxitekturlari boshqarmalarida o'tganligi sababli hozirda shaharsozlik talabidan kelib chiqib o'sha bo'sh turgan yer uchastkasini fuqaro o'zi ham murojaat qilib, masalan uchun mani hududimda kerak bir svetoq yoki ikki svetoq, masalan uchun mahallani orqa tomon shunaqa murojaatlar ko'p bo'ladi. Mahallamiz orqa tomondagi, mahallamiz yon tomonida bir svetoq, ikki svetoq yer maydonlari bor. Shu maydonni auksionga chiqarib o'zim tadbirkorlik qilmoqchiman degan murojaatlar ko'p bo'lgan va shu holatlarni o'rganib, oldinlari shu holat bo'yicha o'rganlarda haqiqatan bo'sh yer maydoni hech kimga xalaqit qilmaydigan, shaharsozlik talabi buzmaydigan holatlar bo'lsa, auksion orqali realizatsiya qilish choralari ko'rinardi va auksion orqali realizatsiya qilinardi. Hozirda bu jarayonda hozirda o'zgartirishlar kiritib, bu jarayon arxitektura bo'limlari tomonidan amalga oshiriladigan va biz faqat kadastr agentligi palatalari faqat o'sha yer maydon zaxirada ekanligi bo'yicha talab ro'yxatdan o'tkazishni shakllantirish bo'yicha choralarini ko'radi. Yana bir muhim jihat borki, o'z boshimchalik bilan qurilgan, ya'ni fuqarolar tomonidan o'z boshimchalik bilan egallangan yerlarning nazorati qanday bo'ladi? Avvalambor o'z boshimchalik bilan egallash holatlarini oldini olishga qaratilgan bir ongini shakllantirishimiz kerakda. Hozir fuqarolarimiz meni uyimni ortiqcha orqa tomonda shakllantirish kerak. Juda to'g'ri. Ortiqcha maydonim bor, u o'zim foydalanib kelganman, ota bobomdan qolib ketgan yer. Bu o'zimnikida boshqa kim oladi degan mazmundagi millionlab mablag'lar sarflaganman deydi. Shundaqa mazmundagi murojaat juda ko'p bo'ladi. Biz albatta aytamiz fuqarolarga. Yerda egalik qilish huquqi tuman hokimligi, masalan, oldinga kolxoz bo'ladigan bo'lsa, kolxoz qarorlari bilan yoki egalik huquqi mavjud bo'lgan yer uchastkasi sizga mavjud 8 sotokmi, 10 sotokdir va keyin 15 sotokgacha bo'lgan yer uchastkasi bo'lgan huquq sizda bor. Lekin siz 15 sotok yoki o'sha sizga me'yor berilgan o'sha huquqdan ochiqcha yer maydon, demak, u albatta u o'z boshimchalik bilan egallash holatlari. To'g'ri, u yillar davomidadir balkim siz o'sha holat bo'yicha, lekin sizda kadastr hujjat qilingan paytda ham egalik huquqida 8 sotok, egalikdan tashqarida egallagan yer o'z boshimchalik egallash holatlari esa 6 sotok, 2 sotok va boshqa maydonlarni qo'yiladi. Endi to'g'ri, o'z boshimchalik egallash holatlari bo'yicha hozir kadastr agentligiga 62/43-yilda prezident farmoni bo'yicha juda katta mas'ul ekanligini bildirib o'tdilar. Kadastr agentligining tuman bo'limlari boshqarmasi tomonidan juda katta ishlar o'rganilib bo'yicha O'zbekiston bo'yicha jami o'sha yer maydonlari xatlovdan o'tkazilib, yerga ega bo'lgan, egalik huquqi mavjud bo'lgan fuqarolar tadbirkorlik subyektlari tomonidan yagona elektron baza yaratilyapti. Qishloq xo'jaligi bunda qishloq xo'jaligi yerlari ham elektron bazaga yaratilib, demak, hisoboti olinib boshlayapti. Bunda ko'rinib turibdiki, demak, bir qarichi yer ham davlatni nazoratdan chetda qolmayapti. Fuqarolar tomonidan o'z boshimchalik bilan egallagan yer maydonlari bo'yicha juda katta ishlar amalga oshirdi.
Bunda 7-8 yıllık kanun bulan, öz başımca egallagan 20 dolarını egallaşı bu çoralar güzel küçaytırdı. Sorladan 20 dolarını öz başımca egallaş, tören tören cinayi cevapgarlıkka tortiriş jarayonları ozada küçaytırılganligi ve üç bu jarayonlarda ozadan iştirak etip uşa fukaralar tomonu targotu şağama oşur yapmaz. Öz başımca egallaş oranlarını bu mamuri cevapgarlık kodekslarına cazo çoralarını küçaytırıp onu belirlengen miktar, summa miktarları küçaytırılıp koyulup yani anca yine balan qiymatda o'sha albatta har bir fuqaroni ham o'sha summani eshitib o'z boshimcha egallash holatlari qanaqadir doza va qiyin yoki jazosi chorasi qiyin ekanligini yoki jazo choralari kuchaytirilganligini o'sha fuqarolar asta-sekinlik bilan anglab yetyapti. Kadastr agentligida o'z boshimchalik bilan qurilgan binolarni bartaraf etish, ya'ni buzish vakolati mavjudmi? Yo, yani buzish vakolati mavjud emas, lekin kadastr agentligi tomonidan o'z boshimcha egallagan holat bo'yicha tumanda keling, hududda oladigan bo'lsa, hududda inspektor tomonidan o'z boshimcha egallagan holatlar aniqlandi. Aniqlangan holat bo'yicha o'sha belirlangan tartibda Vazirlar Mahkamasining 467-yilli qarorlarida asosan belirlab qo'yilgan nizomda bo'yicha 15 kun muddatda ogohlantirish xatlari beriladi. 15 kun muddatda ogohlantirish xatda fuqaro tomonidan ushbu holat bartaraf etilmaganda uni ma'muriy javobgarlik masalasi va u qurilgan qurilmani bartaraf qilish bo'yicha sud organlariga to'g'ridan-to'g'ri da'vo arzi kiritish vakolatlari bor. Demak, bu chorada bu bo'yicha fuqaroga tushuntirishlar olib boriladi, uni bartaraf qilish ixtiyori bartaraf qilish holatlari bo'yicha unga tushuntirishlar beriladi, tushuntirishlar olib boriladi, mahallasi kerak bo'lsa, uchastka o'sha keng jamoatchilik jalb qilinadi. O'sha bo'yicha ishlar olib borilgandan keyin o'shanda ham bartaraf qilmasa ma'muriy jazo choralari qo'llanadi va ushbu qurilmani bartaraf qilish uchun sudlarga, fuqarolik sudlariga da'vo arzalari kiritiladi. Lekin bunda da'vo arzalarini kiritilgandan keyin sudning hal qo'y qarorlaridan ajrimidan keyin, masalan, buzdirishga hal qo'y qarori chiqqandan keyin buni majburiy ijro byurosi tomonidan komissiya ishchi guruh komissiya tuzilib, ushbu jarayondagi qurilgan o'sha bino inshoot buzdirilishga buzdiriladi. Keling, shu mavzuni hayotiy misol sifatida ochiqlab ketaylik. Misol uchun men ochiq auksion orqali xizmat ko'rsatish, ya'ni tadbirkorlik qilish uchun yer uchastkasini sotib oldim. Lekin u yer uchastkasida bundan oldingi yillarda o'sha hududda istiqomat qiluvchi fuqarolar o'z boshimchalik bilan bino ko'targan, uy ko'targan. Va o'sha tadbirkor uchun yer ajratilgandan keyin ma'lum bir muddat beriladi. Yil, oy beriladiki, o'sha tadbirkorlikni yo'lga qo'yish uchun. Xo'sh, shu paytda tadbirkor bino ko'tarish imkoniyati mavjud emas, chunki u yerda o'z boshimchalik bilan binolar ko'tarilgan, lekin tadbirkorlikni boshlash uchun muddat berilgan. Muddat o'tib ketishi ham mumkin. Shu paytda tadbirkorga qanday yordam beriladi? Endi bu masala bo'yicha oldin o'sha birinchi galda ochiq o'sha aytib o'tganingiz auksionga olinadigan yer uchastkasi bunda bino bor, inshoot bor, yer maydoni qo'yilmaydi. Bo'sh yer maydoni qo'yiladi. Bo'sh yer maydoni qo'yilgandan keyin ushbu yer maydoni auksion savdolar orqali realizatsiya qilingandan keyin keling o'sha auksionda olingandan keyin tomonidan fuqarolar tomonidan egallab olingan yoki o'zbekcha egallagan holatlar bo'ladigan bo'lsak, bu jarayonda kadastr agentligining hozirdagi o'sha inspektorlar tomonidan o'rganib holat bo'yicha sudda o'sha buzdirish bo'yicha sudga da'vo arzalari kiritilib, fuqarolarga ma'muriy jazoni qo'llash bo'yicha ishlar olib boriladi. Bino bartaraf etilgandan keyin tadbirkorlik subyekti tomonidan bemalol o'sha joyda o'sha o'zini faoliyatini yuritish va binosini qurib, yana ishni davom ettirishi mumkin. Abdukarim aka, keling shu o'rinda raqamlarga ham alohida e'tibor qaratib ketaylik. Xo'sh, 2021 va joriy 2022 yilda Buxoro viloyati bo'yicha o'z boshimchalik bilan egallagan yerlar maydoni qancha va ularni bartaraf etish jarayonlari qanday kechyapti? Hozirda kadastr agentligining hududiy bo'limlari tomonidan, inspektorlar tomonidan 2021 yilning yil oxirini hisobot, yil yakuni hisobotiga qaraganda 1096 holatda 153 gektar yer maydoni fuqarolar va tadbirkorlik subyektlari tomonidan o'z boshimchalik egallash holatlari aniqlangan va bu borada 200 dan ortiq obyektlarda o'sha yer o'z boshimchalik egallagan yer uchastkalarida ixtiyoriy bartaraf qilishga erishildi. 222 ta holatda. Bu jarayonda keyin qolgan ixtiyor bartaraf qilmagan holatlari bo'yicha ularda tegishli tartibda ma'muriy jazo choralari qo'llanildi va 800 ga yaqin yer uchastkasi o'z boshimcha egallagan yer uchastkasi sudlarga bartaraf qilish bo'yicha sudlarga da'vo arzalari kiritildi. Albatta tuman hokimligi va kadastr agentligi bilan hamkorlikda hozirda kadastr agentligi tomonidan bu borada ishlar amalga oshirilib, hatto 2022 yilda ham, ya'ni o'sha yanvar-fevral oyining o'zida
1133 ta holatda 3,5 gektar yer maydon o'z boshimcha egallash holatlari aniqlandi. Shu yilga 2 oy muddat bo'lsa ham, o'sha 1133 ta holat bu degani kichkina raqam emas, chunki shuncha targ'ibot ishlari amalga oshirilgan bo'lsa-dan fuqarolarimizga tushuntirishlar amalga oshirilayotgan bo'lsa ham, baribir bu jarayon hozirgi kunga qadar davom etyapti. Keling, shu o'rinda ana bizni tomosha qilib turgan qadrli teletomoshabinlarimizga aynan mana shunday holatlarni oldin olish borasidagi maslahatlaringizni bersangiz. Sizga bu yashab turgan yer uchastkangizga, egalik qilgan yer uchastkangizda atrofida bo'lishi mumkin yoki o'sha atrofidan uzoqroqda bo'lishi mumkinmi? O'sha o'zizcha o'ziz, ya'ni yer uchastkasini egalik qilib, menga o'sha yer uchastkasini egalik qilib qurganimdan keyin tamom hujjat qilib beradi degan fikrni albatta miyasidan olib tashlash kerak. Albatta buni javobgarlik masalasi yoki bu holat bo'yicha buzdirish masalasi, bu albatta buzdirish masalasi ham fuqaroning o'zini yonidan cho'ntagidan chiqishini albatta fuqarolarimiz bilishi kerak. Bu albatta o'z boshimchalikdan egallagan yer maydoni shunchaki o'z boshimcha egallash sizga hujjat qilib berish yoki siz o'sha yerni tashlab ketganingiz bilan tamam shu bilan davlat oladi degan emas. Albatta bu joyda sizga nisbatan ham bu xatti-harakatga nisbatan ham o'sha qurilmani bartaraf qilishga nisbatan juda katta keskin choralar ko'riladi. Agar ushbu yer maydoni sug'oriladigan yer yoki fermer xo'jaligiga tegishli yoki qaysidir tadbirkor subyektga tegishli yer maydonlar bo'ladigan bo'lsa, to'g'ridan-to'g'ri jinoiy javobgarlikka tortilishi bo'yicha choralar belgilangan. Shundan iltimos qilardikki, o'zingizga tegishli bo'lgan yer uchastkasidan unumli foydalanib, o'z boshimchalik bilan yer uchastkalarini olmaslikka va shu borada yana bir narsaga aytishimiz kerakki, o'zi yerga bo'lgan huquq bor fuqarolarimiz albatta davlat ro'yxatidan o'tkazilishi, davlat ro'yxatidan o'tkazmaganligi uchun jazo choralari borligini ham bir ogohlantirib o'tardi. Qadrli teletomoshabinlar, eslatib o'tamiz, ko'rsatuvimizning bugungi mehmoni Davlat soliq qo'mitasi huzuridagi kadastr agentligi Buxoro viloyati boshqarmasi yer va kadastr nazorati bo'limi boshlig'i Abdukarim Toyirov bo'ldilar. Abdukarim aka, bugungi ma'lumotlar uchun, ko'rsatuvga tashrif uchun minnatdorchilik bildiramiz. Qadrli teletomoshabinlar, sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan ma'lumotlarimiz shulardan iborat edi. Hozircha xayr, salomat bo'ling.